Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mavzuyumuz biz sizlar bilan o'tgan safar umumiy fitopatologiya va mikrobiologiya fanidan 1-ma'ruzani o'qib eshitirilgan edik. Endi navbatdagi 2-ma'ruza. Ma'ruzaning mavzusi mikroorganizmlarning morfologiyasi, anatomiyasi va sistematikasi. Ko'rib chiqaradigan savollar. Birinchi savol: mikroorganizmlar, ularning sistematikasi, morfologiyasi va rivojlanishi. Ikkinchi savol: prokaryot va ekaryot mikroorganizmlar, ularning bir-biridan farqi. Biz bilamiz, o'tgan safar aytdim, mikroorganizmlarga nimalar kiradi? Bakteriyalar, zamburug'lar, viruslar, mikoplazmalar, yashil sovutlar, hamma-hammasi sodda hayvonlar. Zamburug'lar mana bir necha turga bo'linadi deb aytdik. Viruslarda, mikoplazmalarda, aktinomitsetlar ham shu mikroorganizmlarga kiradi. Shularning ichida eng mayda siz o'zingizni tasavvuringizda kirgan bakteriya ham juda ham mayda, juda ko'zimizga ko'rinmaydigan darajada mayda. Lekin bakteriyadan ham mayda bo'lgan riketalar, mikoplazmalar, bakteriyafaglar ham mikroorganizmlar turiga kiradi. Mikroorganizmlar, masalan, bakteriyalarni qarang. Bakteriyalarni o'tgan safar aytgan bir necha turga bo'linadi. Hozir ularni ko'rib chiqamiz. Shunda ham tayoqchasimon bakteriyalarda diametr 0,5 mikrometr, uzunligi 2-3 mikrometr. Qanchalik kichkina, qanchalik mayda ekanligini tasavvur qilish qiyin emas. Qarang, bu yerda mana shu sariq rangdagi bu bizni to'liq haligi rivojlanishga, shaklga ega bo'lgan organizmlar hisoblanadi. Endi tasavvur qiling, mana ko'p nima deydi, hujayralik organizm. Shuni ichida oddiy bir hujayrali organizm qarang qanchalik darajada farq bo'lyapti. U oddiy bir hujayrali yoki oddiy sodda hayvonga nisbatan bakteriyalar, bakteriyalarga nisbatan viruslarda farqini ko'rib turibmiz. Endi mikroblar olamini biz ikkiga bo'lib o'rganamiz. Bu haqda gapirilganda ekaryot organizmlar va prokaryot organizmlar. Ekaryot organizmlarga sodda hayvonlar, zamburug'lar, o'simliklar, hayvonlar kiradi. Prokaryotlarga erxariya, bakteriyalar, aktinomitsetlar, viruslarni ham bo'lishimiz mumkin. Endi qarang, biz klaster usulida mikroorganizmlarni yoyib chiqdik, tarmoqlab chiqdik. Mana zamburug'lar, viruslar, bakteriyalar bu o'z navbatida bular ham yana tarmoqlanyapti. Bunday kengayib tarmoqlashdi, yana ham chuqur-chuqur yoki keng qilib olishimiz mumkin. Mikroorganizmlarimiz shunchalik ko'p turlarga va nimalarga vakillarga ega. Ekaryot organizmlar qanday organizm? Ekaryot organizmlar yadrosi to'liq shakllangan hujayra organoidlari barchalardan iborat bo'lgan to'liq rivojlanishga ega bo'lgan organizm. Eo bu grekcha so'zdan olindim. Chin, karyo bu nima? Yadro deyilgan. Degani chin yadroli organizm deb tushuniladi. Endi prokaryotlar. Prokaryotlar yadroga ega emas, yadrosi difuz holatda, nima sitoplazma bilan oralig'i undek chegaralar ega emas va DNK RNK strukturasi bo'lmaydigan organizmlar hisoblanadi. Va bularga biz DNKsi yoki yadro strukturalariga cho'chilgan ravishda bo'lgani uchun ular mitoz va meyoz bo'linishlarga ega emas. Endi har bitta mikroorganizmlarimizni ko'rib chiqamiz. Bakteriya, mikrobiologiya deganimizda bakteriyalarni ko'z oldimizga keltiramiz. Bakteriyalar tuzilishiga, o'zini harakatsizligi, hayot faoliyati, ko'payishiga qarab turib bir necha gruppalarga bo'linadi. Bakteriyalar o'zi olimlar aytishi, ta'kidlashi bo'yicha shu yer yuzidagi 4 milliard yillar davomida oldin hayot shakllangan bo'lsa, demak, birinchi hayot shakllangan organizmlardan biri deb hisoblashadi. Bakteriyalarni tashqi
shakliga qarab bir necha shakllarga bo'lamiz. Sharsimon, qarang, sporalari sharsimon, dumaloq ravishda bo'lgan bakteriyalarni sharsimon, yana ularni nima deymiz? Ko'klar deymiz. Tayakchasimon, mana tayakchasimon bakteriyalar va bacillalar deb ataymiz. Yana bir turi spirillalar. Ular spirillalarga o'xshagan, chuvalchangga o'xshagan bir turi hisoblanadi. Bu ham bakteriyalarning tashqi ko'rinishidagi bir shakl hisoblanadi va ipsimon bakteriyalar. Endi ko'klar ham shu sharsimon ko'klarni bir-biri bilan joylanishiga qarab ham bir necha turlarga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi, agar sporalar yakka-yakka alohida joylangan bo'lsa, bundek nimalar bakteriyalar monokok deyiladi. Agar sharsimon sporalari ikkitadan juft-juft bo'lib joylashgan bo'lsa, demak bular diplokok bo'ladi. Agar to'rtadan xuddi to'rburchakka o'xshab joylashgan bo'lsa, bu demak bular tetrakok. Uzum shingiliga o'xshab joylashgan, hayot kechiradigan mikrobakteriyalar bular sarsinalar. Mana stafilokoklar, stafilokoklar ular nimalar? Stafilokoklar zarjinsimon bo'ladi. Bular juda ko'p yerlarda uchraydigan turlari hisoblanadi. Bu yerda biz bir necha turni mana haqiqiy mikroskop ostida olingan suratlarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda mana qarang, monokoklar, bu yerda streptokoklar, tetrakoklar, mana bu yerda ham tetrakok qarang, to'rtadan joylashgan diplokoklar, mana bu zanjirsimon streptokoklarni haqiqiy nimadan mikroskop ostida kuzatilgan suratlari. Xo'p, endi bakteriyalar hujayrasini oddiy bir hujayrali deb aytdik. Ular harakatchan, harakatsiz bo'ladi. Undan tashqari bakteriyalar tashqi ko'rinishidan ular kapsulaga o'ralgan, filiyalari bor, pililari bor, xifchinlari bor. Ichkarida esa ichki tuzilishida sitoplazma, nukleik kislotalari, nukleidlar yoki ribosomalarga ega bo'lgan organizm hisoblanadi. Juda sodda, oddiy bo'lgan, ko'payishda ham teng ikkiga bo'linib, spora hosil qiluvchi organizmlar. Bu yerda mana sporani hosil bo'lishi sistemasi ko'ringan, qarang, teng bo'linib, spora ajralib chiqyapti va hosil bo'lyapti. Mana bu xuddi shu jarayonda biz haqiqiy nimada mikroskop ostida olinganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ham mikroskop ostida olingan sporalar hosil bo'lyapti. Endi kapsula dedik. Kapsula bu nima? Kapsula bakteriya uchun shu tashqi muhitlardan himoya qiluvchi bir qatlam hisoblanadi. Kapsula makro va mikro hisoblanadi. Kapsula o'zi shilimshiq qavatdan, ikki qavat shilimshiq qavatdan iborat bo'lgan qoplama hisoblanadi. Bu nima? Kapsula shu bakteriyani tashqi har xil nimalardan yordam beruvchi bir himoya qoplami hisoblanadi. Bu yerda ham mana qarang, bakteriyaning sporasi, bu esa nima? Kapsula mana. Bu yerda ham xuddi shunaqa deb ko'ringan. Endi xifchinlar. Aytdik, harakatchan bakteriyalar bor, harakatsiz bakteriyalar bor. Harakatsiz bakteriyalar bir joyda turadi, lekin harakat qiluvchi bakteriyalar nima yordamida harakatlanadi? Bular hammasi xifchinlarga ega. Qarang, bu yerda xifchinni qanday harakat qilga keltiradi va shu yordamida xifchin sitoplazma membranadan o'tib sitoplazma devoriga mana yopishgan va aylanuvchan bir stolga ega bo'lgan moslamasi bor, shu bilan yopishib turadi va u aylanishi iborat bo'lib mana xifchin nima qilyapti? Harakatga kelyapti. Mana bu yerda ham xifchinni harakati ko'rinib turibdi. Mana qanday yana sxemasi chizilgan. Endi xifchinlarni joylanishi va soniga qarab turib, ularni bir necha turga bo'lishimiz mumkin. Monotriflar, lofotriflar, amfitriflar va peritriflar. Mana bu yerda agar sporani bitta tomondan bir dona xichim bo'lsa, bularni nima deymiz? Monotrif deyiladi.
Agar mana iki tomondan, bittadan yoki bir tomonda bo'lsa, bular iki tomonda bo'lsa lofotrif deyiladi. Hamma tomonidan mana chiqqan hujayralarga ega bo'lgan bakteriyaning hujayralarini biz peritrif deb ataymiz. Bu yerda hujayra devori. Biz aytdik, bakteriya oddiy hamma organoidlardan iborat bo'lgan, sodda tuzilgan oddiy bir hujayrali organizm. Bu yerda mana bu yerda biz ko'rishimiz mumkin bakteriyaning bo'linishi. Teng ikkiga bo'linib, bo'linadi. Bu yerda birinchi DNK replikatsiya bo'lib o'tyapti. Demak, ko'payyapti ikki tomon, ikki martaga va ikki tomonga ajralyapti. Ko'paygan organoidlar va mana ajralish bilan ikkita alohida nimalar sporalar hosil bo'lyapti. Endi bakteriyadan tashqari biz aytdik, viruslar, aksinomitsetlar, yana nima zamburug'lar, mikoplazmalar, bular ham mikroorganizmlar turlariga kiradi. Aksinomitsetlar yoki nursimon zamburug'lar. Bu zamburug' bilan bakteriyaning orasidagi prokaryot bir organizm hisoblanadi. Tuzilishi, yashash sharoiti zamburug'ga o'xshashi bilan, lekin bularni ham nimasi yadrosi to'liq shakllanmagan. Shuning uchun bularni biz yo bakteriyalarga yoki zamburug'larga kirgiza olmaymiz. Bular alohida shu ikkala organizmning o'rtasidagi oraliq organizm deb qabul qilingan. Xo'p, zamburug'lar. Zamburug'larni yaxshi bilamiz. Mayda mitseliylardan iborat. Mitseliylar esa ingichka, juda ham uzun-uzun bo'lgan gifalardan iborat bo'ladi va bular bir necha sinflarga bo'linadi. Bularni aytishimiz mumkin. Omitsetlar, hidridiomitsetlar, zigomitsetlar, asko, bazidiomitsetlar, takomillashmagan deuteromitsetlar sinflarga bo'linadi. Va bu yerda biz mana ko'rishimiz mumkin, bakteriyalarni keltirayotgan yoki bir turlardan Aspergillus, mana penicillium, mana penicillumdan biz nima olamiz? Antibiotik dorilar olamiz. Mana Fusarium. Fusarium biz ko'p eshitamiz, vil kasalligi deb. Aynan Fusarium zamburug'i vil kasalligini qo'zg'atishi mumkin. Bu yerda mana kolonnadan hosil bo'lgan ranglari bilan ko'rinadi va bu mana kanidiyalarini shakllari. Mukor ham biz o'zimizning hayotimizda, kundalik hayotimizda ko'p uchraydigan zamburug' hisoblanadi. Ko'payak oddiy mog'or yoki oq g'ubor hosil qiluvchi nimalar zamburug'lar hisoblanadi. Viruslar. Endi viruslar to'g'risida o'tgan darsda ham aytib o'tdik, hozirgi global eng dolzarb bir muammo bo'lib turgan kasalligimizni ham virus tarqatadi. Viruslar o'zi qanday organizm? Viruslar hujayra shakliga ega bo'lmagan, faqatgina oksil va nukleik kislotalardan iborat bo'lgan organizm hisoblanadi. Nukleik kislotalarga kim? Nukleidlarga nimalar? DNK yoki RNK kiradi. Virus ham faqatgina yo DNKlik viruslar bo'ladi yoki RNKli viruslar bo'ladi va bular shu faqat tirik organizmning hujayrasida rivojlana oladigan organizm hisoblanadi. Haqiqiy parazit, obligat parazit hisoblanadi. Xo'p, ma'ruzamiz boshida aytib o'tdik, mikroorganizmlarning sistematikasi haqida ham gaplashamiz. Sistematika o'zi bu nima? Sistematikani agar bir tasavvur qiladigan bo'lsak, ko'pgina bir turlarni olib, ularni guruhlab, rangiga, kattaligiga, qiladigan bir ishiga yoki xususiyatiga qarab turib guruhlab bo'lishimiz. Bu sistematika. Xuddi shunday ishlarda har bitta olamga, masalan, o'simlik olamiga, hayvonlar olamiga, hozirgi biz zamburug'lar, mikroorganizmlar olamiga ham tegishlik. Sistematika deb
sistematika deb mikroorganizmlarning ma'lum bir belgisiga asoslangan qarindoshlik aloqalarini o'rnatgan holdagi guruhlash bu sistematika deyiladi. Sistematika yana taksonoma ham deyiladi. Har birta guruhning nomini esa taksonlar deb atashimiz mumkin. Endi bu sistematikani nomlanganimizda ham shunga ham e'tibor berishimiz kerak. Chunki nomlanayotganda uni kim aniqlangan yoki qaysi avlodga kirishi yoki uni rangi, xususiyati, jihatlariga qarab nom beriladi. Birinchi bo'lib mikroorganizmlarning sistematikasini 16. asrda Karel Linney tahlif qilgan va o'zi sistematikaga solgan. Hozirgi kungacha bu tizim, bu prinsiplar haligacha saqlanib qoladi va Karel Linney o'sha vaqtda bitta tur uchun binal ikkita nom berishni tahlif qilingan va shu hozirgi vaqtgacha bu narsa nima qiladi davom ettiradi. Nomlanishni xalqaro botanika nomenklatura kodekslari bor, qonunlari bor. Bular har 5 yilda, 10 yilda bo'lib o'tiradigan shu xalqaro botanika kongresslarida, nomenklatura kongresslarida yana yangidan yangi turlarni yoki nomlanish bir nimalarni, usullarni, yangidan yangi usullarni doim qonun tarzida qabul qilinadi va qonun jihatida ular asosida nomlanib beradi. Demak, nomning birinchisida avlod nomi, mikroorganizmning morfologiyasi, fiziologiyasi yoki biror bir avlodni xususiyati, jihati, kelib chiqish manbasi yoki shu turni aniqlangan, kashf etgan olimning nomiga beriladi. Ikkinchi nomi esa kichik harflar bilan yoziladi. Bu shu avlodni kelib chiqishiga turda hosil qilayotgan kolonna rangiga qarab turib ham nomlar berishi mumkin. Masalan, mana Bacillus abulus. Bu yerda Bacillus spora hosil qiluvchi gram musbat hujayra bakteriya hisoblanadi. Ikkinchisi albus. Bu demak kolonnalarni oq rangda hosil qilishi mumkin bo'lgan bir tur hisoblanadi. Xo'p, endi mikroorganizmlarni sistematikasi yoki taksonomiyasi qanday joylashadi? Birinchisi tur, avlod, oila, tartib, sinf, bo'lim yoki avlod, olam. Demak, bakteriyalar avlodi, olami, undan keyin bo'limlar, keyin sinflar, keyin oilalar va turlarga bo'linishi mumkin ekan. Tur deb fenotip bir xil o'xshashlik bo'lgan genotip individlariga biz tur deb ataymiz. Shuning bilan bugungi ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun ma'ruza bo'yicha savollarni berganman. Savollarni yaxshilab o'rganib, ma'ruzani eshitib, o'qib, adabiyotlardan javob qaytarishga harakat qiling. Javoblarni esa quyidagi manzilga yuborishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr.